Onasi. Ha? Go'zallarning go'zali. Sevgilim mani. Voy, bo'ldi qil, eritib borasan. Qayerdasan? Ishdaman, onam. Iye, haliyam smenadamisan? Ha, kelasan deb блинчик tayyorlab qo'ydim. Yo'q, onam, блинчик yemayman. Qaymoq bilan non bo'lsa yeb berardim lekin. Qaymoq yo'q, non bor, non. Aldamang, onam. Bor-ku. Voy, yo'q dedim-ku, bo'lsa aytaman, qo'zichog'im. Bor, orqangizga qarang. Voy, ey, qilig'ingdan sani. Shumtaka cho'chitib yubording. Uzr, onam. Voy, aytmaysan nima? Bilasiz-ku. Voy, hech shumtakaligi qolmadi-da buni. Hozir keldim, onam. Uzr. Choy ichamizmi? Ha, jonim bolam, ke o'zimga. Onam mani. Ha, nonushtaga tayyorgarlik. Xo'sh. Qaymoqqa piyola. Endi Bay, men bay, sizga bay, bay. diddoningiz bo'laman. Voy, Voy, onajonim voy. o'zimmi. Xo'sh. Voy, vo, damir dumir bo'lib ketdi bu yoq. Hozir mana. Ha, bolaligingda ham shu choy ichishing azobida hali ham shu ahvol. Siz ham issiq issiq ichtirdingiz-da. Ha, bo'ldi, sovidi desam ham ichmasding. Lekin водопровод suvini mazza qilib simirarding. Ayniqsa sizni tandirda pishirgan kulchatoyingiz bilan zo'r ketardi-da. Ha? Bir kosa suv olib, kulchatoyi orasidan bitta cho'ppi solib, boti boti qilib yerdim. Onam, umrim bo'yi qancha non yedim. Lekin o'sha ta'mni topolmadim. Nega shunaqa ekan? A? Ha, bolama, bolama. Ba'zi bir narsalar shunaqa qaytarilmaydi, topilmaydi. Ha, muhabbatim? Bir bolaligimga olib borib kelmaysizmi? Hmm? Buni iloji yo'q-da, bolam. Qani endi iloji bo'lsa? Yo'q. Ha, Siz menga bolaligimdagi ishlarni buyurasiz. Xo'sh. Men esa bajaraman. Oldin hech qilgim kelmagan ishlarni hozir har kuni bajarishga tayyorman. Mayli, bolam, mayli. Xo'sh. Ha. Askar rostlan. Xo'p bo'ladi. Nonushtani yig'ishtirishga olg'a. Xo'p bo'ladi, general. Boshladik. Tot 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 tot. Hozir hamma yog'ini tozalab tashlaymiz. Chinnadek qilib qo'yaman hozir, onajonim. Bo'ldimi, onam? Mana. Onam. Bo'ldi ya. Och qoldim. Abi. Vay, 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 vay. Onajonim mani. Ah. Somsalaringizni rosa sog'inganman. Mana. Bunaqa somsalar ishoning dunyoda yo'q. Ha, ol bolam. Ola qol. Yeb yeb ola qol. Qalay? O'xshabdimi? Zo'r. Zo'r bo'pti, onam. Oling o'zingiz ham. Ha, ha. Otam ham shu yerda o'tirib somsa yerdilar. Ha, shu ayvonda. Bahorim. Ha? Bahorim. Bahorim. Otam sizni shunaqa chaqirardilar. Ha. Esimda, esimda. Keyin sen shunaqa chaqiradigan bo'lding. Onajon, bilasizmi? Men sizlarni yaxshi ko'raman. Bilaman. Faqatgina ko'p aytolmaganman. Qo'ysangchi. Qadringlarga ko'p ham yetolmaganman. Yo, unaqa dema. Hozir esa har kuni sog'inaman. Har bir gapingizni, kulishlaringizni, shu hovlini hidlaringizni, hammasini. Bo'ldi, qo'zichog'im, yig'lama. Bu dunyo ayriliq dunyosi-ku, bolam. Har kuni uxlashga yotganda, ishga borganda, safarga ketganda shundoq ham bir-birimizdan ayrilamiz. Endi umrimiz bitganda ham ayrilamiz. Muhimi, Xudoyim bizni bu dunyoda birga qildimi, u dunyoda ham birga qiladi deb umid qilamiz. Hayot davom etadi, bolam, tushunding-a? Qani, kulib qo'ychi. Ana. Ha, sen bu hayotni boricha qabul qilib, munosib yashab berishing kerak. Tushunding-a?